assalomu alaykum kanalim muxlislari bugun sizlar bilan saharlik uchun nonushta tayyorlaymiz bu nonushtamiz juda ham tez tayyor bo'ladi shaurmaga o'xshagan lavashdan iborat birinchi bo'lib biza tovuq go'shtini mayda qilib to'g'rab olamiz tovuq go'shtini file joyini olamiz mana uzun uzun qilib kesib olib keyin mayda to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz va bizaga pomidor piyoz sarimsoq piyoz bulg'or qalampir kerak bo'ladi ularni ham xuddi shunaqa mayda to'g'rab olamiz tovonni gazga qo'yib olovni yoqamiz yog' quyamiz qizdirib olib tovuq go'shtlarini qovurib olamiz tovuq go'shtlariga mazza kirishi uchun tuz sepamiz maydalangan qora murch sepamiz qora murchni tabga ko'ra sepamiz va qovurishni davom ettiramiz 1 choy qoshiqda kashnich urug'i bilan zirani yanchilganini sovoramiz mana aralashtirib turamiz mayda to'g'ralgan piyoz solamiz buni ham yaxshilab birgalikda qovurib olamiz keyin mana mayda to'g'ralgan bulg'or qalampiri hamda pomidorni solib qovurishni davom ettiramiz yana bizaga ikkita sarimsoq piyoz kerak bo'ladi qirg'ichdan o'tkazib solamiz yaxshilab keyin aralashtirib olamiz endi ushbu taomimizga bir osh qoshiqda tomat pastasi va ozgina xohishga ko'ra paprika sovoramiz va qovurishni davom ettiramiz ozgina suv quyib turib besh minutga dimlab qo'yamiz qopqog'ini yopib past olovda dimaymiz bu paytda ushbu taom uchun ko'kat to'g'rab olamiz to'g'ralgan ko'katni solib bir ikki aralashtirib olovni o'chiramiz nachinkasi tayyor bo'ldi hozir bizaga salat bargi kerak bo'ladi uni mayda qilib to'g'rab olamiz uzunchoq shakl berib to'g'rab olamiz yana bizaga lavash kerak bo'ladi man ishlatayotgan lavash dumaloq shakldagi lavash mana lavashga salat bargidan solamiz va nachinkadan solamiz salat bargini ustidan endi ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan pishloq qo'yib chiqamiz mana endi o'rab olamiz tayyor bo'lganlarini duxovka listiga pergament qog'oz qo'yib taxlab chiqamiz keyingisini ko'rsatib beraman mana lavash olamiz salat bargidan solamiz tayyorlab olgan na solamiz endi bo'lsa mayonez surib chiqamiz bu ham tabga ko'ra mayonezni ustidan pishloq joylashtiramiz endi o'rab olamiz hozir yana bir variantni ko'rsatib beraman lavash xamrini olamiz salat bargidan solamiz nachinka solamiz nachinkani ustidan konservalangan makkajo'xori solamiz mana endi pishloq solamiz keyin o'rab olamiz mana bunisi meksikancha enchilada deyiladi mana hammasini duxovka listiga tayyorlab oldik bitta tuxumni yaxshilab aralashtirib surib chiqamiz bu paytda duxovka qizib turgan bo'lishi kerak mana yaxshilab tuxum surib keyin ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan pishloq qo'yib chiqamiz demak duxovkaga 220 gradusga qo'yib pishloqlari erib olgandan keyin olamiz mana azizlar lavashli shaurmalarimiz yoki meksikancha enchilada tayyor bo'ldi endi dasturxonga tortamiz hali qaynoq hali issiq man sizlarga hozir bittasini olib ko'rsatib beraman ustidan pishloq sepsanglar juda yam mazali bo'ladi mana ekranda ko'rib turganinglardek ko'rdinglarmi qanaqa cho'zilib chiqadi shu bilan birga bu taom to'yimli taom hozir sizlarga bo'lakda ham ko'rsatib beraman orasidagi nachinkalari сочный bo'lib chiqqan shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling sizga inchilada yoqqan bo'lsa tayyorlab ko'ring xayr omon bo'ling